Assalomu alaykum. Yana video orqali ko'rishganimizdan xursandman demayman, chunki bu yerda bir ajoyib bir voqea bo'lgan edi. Men hozir kiradigan bir katta baza bor shu yerda. Shu bazaga biz yig'ilgan narsalarni o'zimizni ishxonalardan yoki boshqa bazalardan to'planganini olib kelib tashab ketishlikni bizni kompaniya kontrakt qilib olgan. Bu yerda ko'pincha oziq-ovqatlarni ajratishadi. Hayvonot bog'iga hayvonlar uchun shunaqangi mashinkalari bor. Salafanni ajratishadi, boshqa qilishadi. Hop, shu joyda 2 oy oldin bir yomon holat bo'ldi. Bu holatni men sizlarga u yerga borganda, oxir videoni oxirida tushuntiraman. Hozir ko'rasizlar yo'lda, sekin kiramiz. Bizi videolar montaj qilinmaydi. Videoni olinganicha qo'yiladi, tayyorgarlik ko'rilmaydi. Shu yo'lda tayyorlab shu kamerani sizlarga video qilamiz. Xato bo'lsa ham, shu xato bo'yicha qo'yamiz. Mana bu yerda ot kelib qoldi, kichkinagina. Mana buni qarang. Bunaqa kichkina otni ko'rganmisizlar? Mana qarang. Otni qaranglar, kichkinagina. Va. Kichikligini qaranglar. Juda ajoyib bo'lib qoldi. Qiziqarli. Ay, mana qaranglar. Shirinligini. Xo'p, videoni davom ettiramiz. Xo'p, biz video qilayotgan videoyimiz shu yerda bir qandaydir holat bo'ldi. Shu holatga bir o'zim ham xohladim buni. Kamerani shunda qo'yamiz. Birgalikda kiramiz. Videoning oxirida men sizlarga gapirib beraman, xudo xolisi bo'lgan voqeani. Juda yomon holat bo'lgan bu yerda. Videoga ko'rishga qiziqtirish uchun emas bu narsa. Haqiqatan bo'lgan voqea, men sizlarga aytib beraman. Video kameram tushib ketmasa bo'ldi. O'rnatadigan joyimiz zo'r emas. Shu zavod deymizmi, nima deymiz buni ichini. Kamera tushib ketmasi uchun sekin yuramiz, juda ham kameramiz yaxshi o'rnamagan. Shu taroziga chiqamiz. Tarozda tortadi. Bu taraziga u mashina ketmaguncha biz chiqmaymiz. Chunki u bilan bizning mashinamiz barobar chiqsa, biz xohlagan
yükü vaznını ober olmaydı, görsetmeydi ve tarazısı buzuluşu mümkün. Bu yerde yazgen buluşu hem mümkün. Must give way to the pedestrianizer, no admission, no ama bu yerlerde yazışmaktı, çıkana hangi bu maşinenin ikide bitteden çıksın degen cahit yok. Lakin bunu uzunumuz bilemez. Hamma joyda bir xil shu narsa. İrlandiyada signal çalış, başa kılış, işare bulsa hem yok muydu insanlığa, yoktur muydu ama ben halas toy kıldım ve gaz bir olman o yürgüs kemi vardı, belki dostu bile suhbatlaşı vardı, belki tanışı dur, belki bitti davlattan dur, suhbatı da o miti vardı bugünü, çıkma vardı nege dur. Yurdu. Çünkü signal çözeyiz yoktur mıydı? Yani bu yok bu yerde. İrlandiya'da yok buna kadar sıvı. Çünkü signal çözmeyimiz. Zarurat bulması atak çözmeyimiz. Yani benim videoyum uzayıp gitmesi için onu tezlattım. Odatta ben tezlatta dediğim odatım. Yok oturamam. Şaşırmayayım. Yani şu joyda bir acayip yomon holat buldu. 2 ay oldun. How much street Dublin one? Yeah. Only one wood, yeah. That's it. Bu menga qog'oz beradi, bu yerda tekshirdi, o'tkizdi. Ya'ni biz o'zimiz o'tkizdik buni degan qog'oz beradi. Uni biz topshiramiz ichkariga olib borib. Thank you. Bu yerda ovqatlarni, salafan qog'oz, har xil kartonlarni shunaqangi ajratishadi, ajratadigan joy. Juda ko'pchilik ishlaydi bu yerda. Kechasi bu yerlar juda ham ko'payib ketadi, mashinalar to'lib ketadi, sig'i bo'lmaydi, kirish qiyin juda ham. Bular butun bunday qilib ko'rsatsak bo'lar ekan. Hop, ekanmiz kamera. Opa. Osh mana bu kamera. Bu yerda doim mashinalar ko'p, to'la turadi. Bittasi ketadi, bittasi keladi. Bularning o'zining kompaniyasi. Bu yerda bo'lgan voqeani sizlarga aytib bersam. Shu yerga to'xtashga majburman. Shu yerga to'xtashga majburman, sizlarga aytib beraman bo'lgan voqeani. Men o'sha paytida bu yerda emasdim. Hop, o'zimizni bazada edim. Bizni baribir og'aynlarimiz, do'stlarimiz shu yerda bo'lgan.
yük taşıganı kelişken. Mana bu mana bu katta imoratni ichida mashinkalari bor. Ajratadi va pres qiladi, qog'ozlarni boshqa qiladi. Mana bunda keyin bularga yuklab beradi yoki yuklab olib kelib beradi yoki olib chiqib ketadi shunaqa. Bu tarafta ovqat ekan, mana ovqatlar chiqadigan joy ekan bu tarafi. Food waste, ya'ni tashlangan ovqatlar chiqadi bu yerdan. Bu ovqatlar ko'pincha nimaga ketadi? O'sha nima deymiz, haliga zoo park, hayvonot bog'iga ketadi ovqatlar. Shu joyda bir Romaniyalik yigit ishlayotgan bo'lgan, sheriklari tashqarida bo'lgan, o'zi yolg'iz qolib qolgan. Qaradi, tashlagan narsalari korobga tiqilib qolgan. Haligi nima deymiz, apparatning ichiga. U ko'rgan, u qog'ozni olsam apparat yurib ketadi degan. Bu tarafidan o'chiradigan joydan o'chirmagan, tokini uzmaganda motor u qog'ozga tiqilganga motor haligi kuch minam turgan bo'lgan, ishlamagan, aylanmagan, lekin ishlab turgan. Tok bor, kuch bilan turgan. Haligi nima deydi, zo'r turadi-ku, haligi qiynalib tayyor turadi ishlashga. Shu ichiga sakrab tushgan u bola qog'ozni, katta qog'ozni nimandir tiqilgan narsani olaman deb ichidan. Shu ana shu qog'ozni olaman deb tortganda haligi tiqilgan narsa bo'shagandan keyin haligi mashinkaning og'zidan ishga tushib ketgan, uni oyog'i tortilib ketgan ichiga va o'zi baqirgan, hech kim eshitmagan. Shu bilan olib kirib ketgan mashinka, faqat sheriklari kelsa yo'q, qarasa haligi joyda kalla aylanyapti faqat. Hech qanaqa bir narsa qolmagan boshqa. Boshdan boshqa, kalladan boshqa. Xo'p, shu kuni to'xtatishgan, keyin u yerda bo'ldi, hammasi to'xtadi. Ishlar bizda ham, bularda ham. Xo'p, keyin sababi aniqlandi va tarqadi bu gap. Bu haqiqiy bo'lgan voqea. Endi bu yerda ko'pincha o'sha xavfsizlik darslari bor. Malaka oshirish bor va o'sha qonunga amal qilishlik. Bu narsani hattoki musulmonchilikda ham ko'p mullalar, olimlar aytishadi. Har qanday davlatga borsangiz, qonunga amal qiling. Qonunga amal qilmasdan, masalan, 60 da yuring degan joyda 120 da yursangiz, 100 da yuring degan joyda 180 da yursangiz, vafot qilsangiz sizni juda ayanchli holat bo'ladi va ba'zan yomon ketish vafot qilgan bo'lasiz deyishadi ham. Endi bu narsani men bilmayman, fatvo sifatida gapirmadim. Ya'ni qonunga amal qilishligimiz va agar shuning sababini qilsak-u vafot qilib qolsak, biz sababini qilganmiz, taqdirimiz qadarimizda bor. Endi biz taqdirga, qadarga iymon keltirganmiz, ishonamiz. Qo'shunda ham sababini qilamiz baribirga. Shu qonunmi, qonunga amal qilish kerak. Nima bo'lganda ham ba'zan o'zimiz ham ko'p qonunlarni buzamiz. Bu noto'g'ri. Buni hech qachon men oqlamayman, qonun buzishni. Endi bu bola Romaniyalik bo'lgan. Bu yerda Romaniyalik, ikki xil Romaniyaliklar bor. Romaniyaliklar haqiqiy to'g'ri yashovchi insonlar bor, bittasi bor shu ko'chmanchi, pul so'rab ko'chalarda yuradigan, janjal qiladigan. Bularni tilida gypsy deyishadi. Gypsy menimcha sigan bo'lsa kerak o'zbekchada, ruschada. O'zbekchada boshqacharoq deyiladi. Bu yerda millat ajratish bo'lib qolmasin, ammo shu ikki xili bor. Bu yerda ishlaydigan ko'plari o'sha siganlar ishlaydi bu yerda. Romanlarning siganlar ishlaydi bu joyda. Mana shu yigitlarning biri bo'lgan o'sha yerda shu kuni. Mana shu qissadan hissa yaxshilikni ko'rishaylik.